yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining fitosanitar tozaligi turli karantin obyektlaridan xoli bo'lishi eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi ayni kunlarda namanganda ham mavjud issiqxonalarda bodring pomidor va bulg'or qalampiri ko'chatlari ekish qizg'in pallaga kirdi o'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmasi inspektorlari tomonidan issiqxonalardagi yangi ko'chatlarni turli zarar kunandalardan himoya qilish borasida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda to'raqo'rg'on tumanida bugungi kunda 100 gektarga yaqin issiqxona mavjud bo'lib ularda limon pomidor bodring bulg'or qalampiri va ko'katlar parvarishlanmoqda albatta yetishtirilayotgan mahsulotlarning asosiy qismi eksportga yo'naltiriladi ularni sifatli turli zararkunandi va kasalliklardan xoli bo'lgan ko'chatlar bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratiladi. ko'chatchilikka ixtisoslashgan issiqxonalar bilan o'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmasi inspektorlari hamkorlikda ish olib borib issiqxonalarga sifatli serhosil ko'chatlar yetkazib berilmoqda ko'klam zaminini mas'uliyat cheklangan jamiyatning 10 gektarlik issiqxonasida pomidor bodring bulg'or qalampiri va baqlajon yetishtiriladi yiliga ikki marta hosil olayotgan tadbirkor mahsulotning asosiy qismini rossiya qozog'iston va qirg'izistonga eksport qiladi albatta yetishtirilayotgan mahsulotlarning fitosanitar xavfsizligiga jiddiy e'tibor qaratadi bu borada karantin xizmati bilan uzviy hamkorlik ayni muddao bo'lmoqda namangan viloyati o'simliklar karantini himoyasi boshqarmasi inspektorlari tomonidan namangan viloyatida tumanlarda shahar inspektorlari hamda barcha inspektorlar tomonidan shu namangan viloyatida yetishtirilayotgan issiqxonalardagi pomidor bulg'or qalampiri bodring hamda barcha sitrus mevalarni hozirgi kunda sovuqdan saqlash uchun maxsus ko'rsatmalar berib borilmoqda undan tashqari sovuqqa chidamlik hamda eksportiai bog sifatli mahsulotar yetishtirladigan chidamlik ko'chatlarni navlarni bo'yicha ekish bo'yicha tavsiyalar berib borilmoqda tadbirkor obidxon nuriddinov toshloq adirliklarida issiqxona barpo etgan bu yerlarda dehqonchilik qilishning o'zi bo'lmaydi ko'rib turganingizdek dekabr oyida ekilgan bulg'or qalampiri gulga kirdi bodring o'n o'n besh kunda pishib yetiladi tayyor mahsulotlar xorij davlatlariga eksport qilinadi mahsulotning ekologik toza bo'lishi eksport salohiyatini oshiradi shuning uchun zararli organizmlar va hasharotlarga qarshi muntazam kurash choralari olib boriladi ikki ming yigirma ikkinchi yilda tumanda olti yuz yetti yuz ming dollarlik eksport amalga oshirdik hozirgi kunda yana klientlarimiz yangi hosil uchun oldindan to'lovlarini o'ttiz qirq ming ellik ming dollardan shotimizga haydab turishibdi mana bodringlarimiz sal kunda 10-15 besh kun ichida mahsulotlarimiz yetilib xalqimizga va qo'shni davlatlarimizga dasturxoniga tortiq qilamiz olib borilayotgan ishlar viloyatda yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining fitosanitar xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan